Bir kuni yo'lda ketayotsam, avtobus bekatida bir bola kitob o'qib o'tiribdi. Juda ham shovqin. Hech qayoqqa e'tibor bergani yo'q. Butun diqqat e'tibori bolakayning o'sha o'qiyotgan kitobida. 10 daqiqacha kuzatdim. Va bolakayning yoniga borib suhbatlashishga qaror qildim. Bolakay, bu yer juda ham shovqin. Tinchroq joyda kitob o'qisang bo'lmaydimi? Bolakay ozgina o'ylanib, menga javob qaytardi. Bu yerdan boshqa kitob o'qiydigan joyim yo'q. Bilsam, bolakayni ota-onasi yo'q, u musor to'playdigan insonlarni kulbachasi bo'ladi, uchasi bo'ladi. O'sha yerda bir akasi bilan turar ekan. Akasi ham o'zini haqiqiy akasi emas, tutungan akasi o'sha yerda yashaydi. Bolakayning gaplaridan juda ham ta'sirlandim.